Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, akalar. Arashan uziga eng noyoblari chiqadi, akalar. Obuna bo'lib, like bosib turasizlar, sizlar uchun eng arzonlari faqat bizni kanalda chiqadi. 6,5, 6 bo'lyapti turgan qo'chqorlar, akalar, narx tushdi. Narxni bomba qilib qo'yib beraman, akalar. Sizdan like bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb turasizlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 7 dona Hisori simjun variantidan, mana, akalar. Ishqibozi bormi, akalar, mana qo'chqor 7 dona, bir qo'ra. 7 tasini olaman deganlarga, akalar, 5,5 million so'mdan, Toshkentgacha доставка si ichida. Ichidan bitta ikkita tanlab olaman desalar, 100 ming plyus bo'ladi. Aytganlaringni chiqarib, Telegramda video qilib tashlab beraman, akalar. Narxini kelishamiz, доставка qilib jo'natib beraman, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24 ga 7 aloqadamiz. Barini qulog'i butun. Qulog'iga ham bittadan ahamiyat berib qo'yasizlar, akalar. Qurbonliqda mana shu qulog'i ham 200 mingdan rol o'ynaydi mana shu qo'ylar. Bo'ylari 85, 80 plyus minusda. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Nima deyapti qo'chqor?